خوشنیم از بگیری تلر و بگیری من کارشتر باشقا چرا هم مثل باشقا تر کورو برگرد تخلا دیگن تکتر نه این بگیری من بگنجی خیلیمون ترگیگن اجاری جماعه بگن بگیر این هم بر یقندن کشتاشی هم بون سلط کورو بگیری هم عربی اساس میدارد بس انا شو کناده ایش باشلک Prezidentimizin okfatkalarını organımızda yap, Prezidentimiz uz ajdotlarımız hakkıdır bilimler edildi. Keçeki günümüzde büyük bir şanlı vakiyaları hakkıdır. Uzun insanlar, ata babalarımız hakkıdır. Bugünümüz ve yurttarımız hakkıdır bilimler edildi. Biz şimdi uz tarihimiz bile gururlanışkı organıydı. Uz tarihimizin suyu, suyu bu tarihi bozumuzda qanday surtayotganligimizni ko'rsatib beraylik. Agar o'z ajdodlarimizni har bir hududda, har bir sanada qanchadan qancha buyuklarimiz chiqqan bo'lsa, ularni hammasi e'zozga, alohida hurmatga loyiq. Mana shularni filmlarga ilintirdik. Xalqimiz juda qiziqqanida, biz astoydil shu niyat bilan ish boshlagan va mana bunday bugungi bir yig'inda Копия, ада копия. Ада зам копияс. Ами толган ва зурия хакда филмлар. Мукарам бан билан биламсан. Барча ижодкорларга омад тилеймиз. Ай, Мухаммад Сабирмизи хакда филмлар. Саид Ахмад хакда, Саид Нурма хакда филмлар. Бу филмлардан барчаси бизнинг тамошабинларимиз томонидан қизғин кутилиб қалади. Ва бугун мана Bu da farklısı Allah'ın bilimini karşılamayabilir. Allah'ın canlıdan bir yukarıdır. Bunu kitabı bunlara bu imkaniyatlardan kendilerine isimlerine kutrak ve anadolularına şu malumatları ilişkileştiği hareket koyarız ki bu hareketlerimiz onu zayıf imkaniyatlarına bu filmni yaratishda jonbozlik qilgan barcha ijodiy guruh xodimlariga hammalarini chin dildan qutlayman. Mana shunday bir auditoriyani yig'ilib o'tirgani minglab tomoshabinlarni ana shu filmni ko'rish uchun istak bildirib shu kunlarda kelib o'tirganlari bu ular uchun alohida sovg'alar, olqishlar turibdi. Nasib qilsin shu niyatlarimiz. Man hammalarni kelayotgan yana bir tabarruk bayramimiz O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 27 yilligi bilan muborakbodlayman. Biz mana shu bayram arafalarida shu kichkinagina sovg'amiz bilan shu bayramni nishonlash niyatidadik. Yo'llarimiz ijobat bo'lib amalga oshyapti. Bu bayramlar, madaniyatimiz, kinomiz bayrami bilan qutlayman. Yoqimli tomosha qilinglar. Shunday bir tomosha qilinglar. Bu davrlarimiz shunday. Mayli, sog' bo'linglar. Tashakkurlar. Men bejiz ijodkorlarimiz sahnamizga taklif etmasdan pauza ushlab turganim yo'q. Chunki ularga alohida kayfiyat bo'lish kerak. Kutib olish uchun munosib olqishlar bo'lish kerak. Demak, diqqatimiz markazda Avloniy Valiy filmining ijodkorlarini g'uldiroz va tamomiy olqishlar bilan kutib olamiz. Sahnamiz markazida film ijodkorlari, ssenariy mualliflari Tohir Malik, Muqaddas Usmonova, postanovkachi rejissyor Muzaffarxon Erkinov, postanovkachi operator Ravshan Mirzakamolov, postanovkachi rassom Qahramon Matkarimov, boshlari bo'yicha rassom Nigora Qulamova, rim bo'yicha rassom Mahbuba Isanova, Sodiq Masharipov, Dilshod Ibrohimov, Davayte, Masakon,
Abulqosim Mo'yinzoda, rejissor Aziz Mardon, operatorlar Muzaffar Jo'jaboyev, Odilbek Qosimov. Olqishlar eshitilmayapti sizlar va biz bo'lamiz. Ovoz rejissori Ashraf Tursun Bo'latov. Ovozlashtirish rejissori Ulug'bek Abdusakatov. Rejissor assistentlari Ravshan Tangirov, Vohid Xo'jaqulov, Jahongir Karimov, Shamzod Ma'rufjonov. Operator assistentlari Shokir Ilayev. Texnik guruh a'zolari Rahim Usmonov, Asqar Ilyosov, Borgunovlachim, Muhiddinov. Olqishlar. Doktor bo'yicha rassomlar stendi, Aziza Iskandarova. Bugun bo'yicha rassomlar stendlari Nilufar Egamberdiyeva, Sanobar Ermatova. Dekorator rassomlar stendlari Rahim Usmonov, Behzod Mardonov. Ovoz rejissyori stendi Fazliddin Musulmonov. Rekvizitor Tursunoy Nuraliyeva, Mamun Marjonov Shahzod. Videomuhandislar Furqat Hasanov, Rahim Adashev. Sinxron shovqin yozuvchilar Rahim Adashev, Ziyodilla Adashev, Li Binyan, Vafot Bahrom, ijro ustasi Rahim Usmonov, haydovchi Abduvohid Sarikov, navbatchi muharrir Ulug'bek Abdusagatov, hisobchi Doniyor Qosimov, kartina direktori o'rinbosari Abbos Olimov, bosh muharrir Nazor Ishanqulov, badiiy rahbar Ayub Shahobiddinov, bosh muharrirchi Shuhrat Rizayev, kartina direktori Yoqubjon Bahromov. Agarda bugungi videoni yuqoricha ayyata tomosha qilaman desangiz va olqishlar bilan qo'llab-quvvatlab bo'lsangiz, biz ijodkorlarni sanashda davom etamiz. Bosh rollardan diqqat qilamiz. Alisher Yo'ldoshev. Besoq Muzayev kelsa kelgan. Boringlar, sekinlar. Abror Adelaga berasiz. Hamza Hasanov. Abdulqodir Jon Yahyoyev. Sekin. Muhammad Ali Abduqunduzov, G'ayrat Husayinov. Eshitilmayapti sizlar? Berilgan qaytib kelaveringlar, xo'p? Biz yuqori kayfiyatda davom etamiz. Keyingi ijodkorlar Elbek Fayziyev, Igor Bukhaitsev, Azad Ahmedov, Ilhom Toirov va xalqimiz ardoqlagan aktyor Matyoqub Matjonov va yana bir sevimli ijodkoringiz Javohir Zokirovga mubroz olqishlar. Valeriy Yuldashev, Asqar Urmanov, Ma'ruf Otajonov, Abdubaqir Zarifov, Toyir Xolimirzayevga mubroz olqishlar. Behzod Mirzayev, Zuhra Shurovaga mubroz olqishlar. Gulruh Zokirova va mana shu olqishlardan davom etamiz va ijodkorlarimizni yana bir ketam eshitibyapti olqishlar davomiy olqishlar. Ilhom Allayorov, Ro'zmik Xo'jayev, Bahodir Bo'ldi. Farishon Muxtor, Aleksandr Bekchonov, Davron Termilov, Nishonjon Otamurodov, hammasini bitta qilaydi. Chinnazar Sobir, Nuqiljon Rahimova, Oybek Esa-o'g'li, shuningdek yosh aktyor Nurmuhammad Ismoilov. Qidiroz qilib yaxshi-da, endi hozir Kaskadyorlar guruhi bor, ularni ham tanishtiramiz. Guruh rahbari juda ham ko'plar, shu film uchun o'zlarining mehnatlarini ayamagan ijodkorlar bugun sizning qarshingizda namoyon bo'lib turibdi. Hurmatli do'stlar, ko'rib turganingizdek, ijodiy guruh jamoasi juda ham keng.
sahnamizni to'ldirishdi. Bu yerga ijodkorlar orasida kelganlar bor va kela olmaganlar bor. Kela olmaganlardan biz uzr so'raymiz, chunki ular ijodiy parvoz bilan bandlar. Hurmatli do'stlar, aziz davramiz qatnashchilari va bunga ijodkorlarga yana bir bor olqishlaringizni ayamasangiz, xursand bo'lgan bo'lardim. Sekin-sekin. Shu to'g'rimi? Bosh qo'mondan bo'lib, yerning yaqin insonlari. Demak, maroqli ko'rdi onlari hamrohingiz bo'lsin. So'zingizni davom ettiraman. Demak, ushbu insonlik vatani huzurkorlari bugun o'zlarining ijodlarini hurmat va ehtiromlar. Ushbu film haqida qisqacha o'zlarining taassurotlarini bildirish uchun sahnamizga postanovkachi rejissyor Muzaffarxon Erkinovni taklif etmoqchiman. Bosh rol ijrochisi Shohruxxonning otalari Guldiroz Qasangizni qoldinglar bu vaqtdan olib kelmayapti to'g'risi. Shunga men avvalambor sizlarga kelganingizga rahmat demoqchiman. Mana shu loyihada, mana shu filmimizda ishtirok etgan hamma insonlar, ommaviy sahnalardagi hamma ishtirok etgan insonlarga rahmat demoqchiman. Tarjima direktorimiz Yoqubjon Bahromovga bir alohida rahmat. Kimsa chalik Yoqubga kelgan. Hammaga rahmat demoqchiman. Mana shu oddiy farroshdan tortib, to'g'risi shu kartina direktorigacha barcha ishlagan guruhlarga rahmat demoqchiman. Asosiy narsa hozir mana shu shunda ham aytdim, hozir shu narsani birinchi navbatda iltimos bitta endi qarsay deydilar, mana shu bitta inson mana shu filmni yaratgan. U bizani buyuk yozuvchimiz, O'zbekiston xalq yozuvchisi Tohir Malik.